Savol. Uyimdagilar harom narsalar bilan savdo qilishadi. Talaba bo'lganligim uchun ular menga pul yuborishadi. O'sha pulni ishlatsam bo'ladimi? Bu masala ni tafsiloti bor. Agar o'sha savolning egasi bo'lgan talaba yigit otasini, onasini qaramog'ida, ularning nafaqasida bo'lsa, boshqa daromadi pul manbasi bo'lmasa, u narsani olsa bo'laveradi. Chunki otasini, onasini vojibi, ya'ni o'g'liga nisbatan ana shu vojib haq bo'lgan narsani olishda shariatda ruxsat bor. U otasi, onasi uchun yolg'on, harom kasb qilganligi uchun gunoh bo'ladi. Bola o'zini vojib haqqini olgani uchun gunohkor bo'lmaydi. Buni ko'proq hozirgi kunda chet ellarda ulamolarimizdan so'rashadiki, g'arb davlatlarida bola musulmon bo'ldi, ota-onasi o'zini dinida turibdi. O'sha ota-onasidan demak nafaqani olsa bo'ladimi desa, ulamolar bo'ladi deydi. Bu fatvo tarafidan bo'ladi. Taqvo qilaman, parhezgorlik qilaman, boshqa yerdan qornimni to'yg'izaman desa, olmasa o'zini demak fazli o'ziga yaxshi bo'ladi. Lekin haq sifatida bor.